Hurmatli vatandoshlar, hurmatli muxlislar, mana elimizga, yurtimizga Navro'z keldi. Navro'z yangi yil, yangilanish, yasharish bayrami. O'zimizda yangi kun, yangi yil kirib keladigan kun hisoblanadi. Mana shu Navro'zga atab bir she'r, ancha yil oldin she'r yozganman, o'shani e'tiboringizga o'qib bermoqchiman. Navro'z keldi elima, tog'lar buncha so'lima, bog'lar buncha so'lima, Navro'z keldi elima, do'stlar, endi bir o'ynang, tashlang endi arazni, tashlang endi g'arazni, qo'lga olib sho'x sozni, do'stlar, endi xo'p o'ynang. Bayram bo'lsin, to'y bo'lsin, qo'shiq bo'lsin, kuy bo'lsin, yo'limiz nurga to'lsin, do'stlar, endi ko'p o'ynang. O'ynang, armon qolmasin, yurtda yomon qolmasin, dushman siring bilmasin, do'stlar, endi bir o'ynang. Tog'lar buncha so'lima, bog'lar buncha so'lima, Navro'z keldi elima, do'stlar, endi bir o'ynang. Dilshod Said, 16 mart 2023 yil yozilgan. Mirishkor tumani, Elobod qishlog'idan.